Katakam, pul bering. Jonga tegding pul so'rab, ovqat qil sabzi to'rab, pul deb tug'ilganmisan, teyvolding mani o'rab. Shashlik yegim keladi, lavash yegim keladi. Dardimni faqat o'zim, kichkintoyim biladi. To'xta, kichkintoy? Homiladorman, bilmaysiz, mani pisand qilmaysiz. O'zimga emas, bolamga pul desam ham bermaysiz. Homiladormisan? Конечно. Necha oylik? 8 oylik. Pul aylansin o'zingdan, aylanayin ko'zingdan. Endi ota bo'laman, quvonchlarga to'laman. Yes. To'xta. Qorning chiqmagan-u. Men qorinsiz homiladorman. Ko'p gapirmang, pul bering yoki endi toshingiz tering. Ma, ahmoq, sanga ishonibman. To'yimiz bo'lmagan-u hali. Qatdan homilador bo'lding? Olimlarni aytishicha, uchrashib qattiq sevsa ham homilador bo'lib qolar ekan. Pul bering. Мошенник, yo'q sanga pul. Вообще g'alati. Hikmat aka, mani sevasizmi? Sevaman, ko'p sevaman. Isbotlang tez sevgingizni, qanday sevasiz meni? Qanday isbotlay senga? Ayta qolgin sen menga. Masalan, gul bilan, masalan, uy bilan, mashina, uzuk bilan, zirak bilan, pul bilan. Iye, неожиданно-ku. Turiyo qolgin o'zimga, ko'rinmagin ko'zimga. Miyang sani urishdi, sevish qimmatga tushdi. Sevmas ekansiz mani, va'dalaringiz endi qani? Aferist ekansiz siz, aldab mani sevgansiz. Pulim yo'q-ku, bilasan. Bas. Qiynab nima qilasan? Bas. O'zing shunaqa pas, kalta fahm espas. Alvido. Nima? Alvido. G'alati. Yor uyga kelin poshsha grip bo'lib kelibdi. Kuyov to'ra qo'llarida osma bilan kelibdi. Asta asta yo'talib qo'yar, yuqtirmasin griplar. Asta asta aksi urar, yuqtirmasin griplar. Achcha! Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatlilar. Bugungi davramizni ochib berish uchun so'z navbatini oqsoqolimizga beramiz. Marhamat. Endi man nimaga Rahmat samimiy tilaklar uchun. Endi esa navbat onalar operatsiyasiga. Har bir istagiming Bugungi kundagi eng chiroyli gul manimcha mana shu. Tezroq sog'ayib keting. Rahmat, apchi. Endi esa barchani raqsga taklif etamiz. O'yna, o'yna, bugun ahangda o'yna. O'yna, o'yna, bugun ahangda o'yna. Xotin, to'yimiz diski chiqibdi. Yo'q, qo'yingchi, qo'yingchi. To'ylar muborak. Xotinini tashlab qo'shnisining yosh qiziga uylanayotganini bilgan xotin eridan qasos olish uchun qo'shnisining otasiga erga tegib, eriga qaynona bo'lib olibdi. Chaqa bu. Free drinks in the house.